Hozir ayni vaqtda bosishing kerak, jigar. Gazini bosishing kerak. Ayni vaqtga qaramay bosaydigan payting. Ishlayapsanmi? Pulingni berib turibdimi? Pulingni berib turibdimi? Normal soqqangni berib turibdimi? Bosish kerak, erkak. Ishlamaysanmi? Terillab, sovib ishlamaysanmi? Soqqangda pulingni normalni berib turibdimi, erkak? Bosish kerak. Ishlamaysanmi? Terillab, sovib ketib ishlamaysanmi? Hayotda eng mana shu mazza qiladigan joyi shu yerda. Normal halol pul topyapsanmi, topyapsan. Normal soqqa topib, shunaqa terlab, sovib ketib ishlagan payting ko'zlaring bang'illab, ko'zlaring yaltirab turishi kerak. Tayson tog'ingdan motivatsiya, mana shu narsani yaxshilab bir joyga semiz kitobingning orasiga yozib qo'ysang, chetkanasiga.